Ikkita odam sherik, savdoda sherik, tijoratda va hokazo sherik. Foydada ham, zararda ham hech qachon bir-birini aldamaydi. Zarar ko'rganda ham, foyda ko'rganda ham bir-birini aldamaydigan darajada. Bir-biridan bir tiyinni yashirmaydigan darajada. Bir-biriga shunchalar ishonchli sherik, ikkita sherik bor. Payg'ambar alayhisalom aytayaptilar, Alloh taolo aytayaptiki, ana o'shanday sheriklarning uchinchisi men bo'laman, deyapti deydi Alloh taolo. Sheriklar borda azizlar. Sal ko'zi pana bo'lsa, haqqiga xiyonat qiladigan. Qancha sheriklaridan shikoyat qilib kelayotganlarning soni bor, sanog'i yo'q, azizlar. Nimasini aytasiz? Vaholanki janob payg'ambar alayhisalom aytayaptilarki, sheriklar, haqiqiy sheriklar, bir-biriga xiyonat qilmaydigan sheriklar, bir-biridan biron narsani yashirmaydigan sheriklar, bir-biridan biron narsani ayamaydigan sheriklar, zararda ham sherik, foydada ham sherik bo'lganlarning uchinchisi Allohdir deyapti. U sherikchilikda haqiqiy baraka bor. Qachonki sheriklarning o'rtasida xiyonat bo'ldimi, u nima bo'lishidan qat'iy nazar, u sheriklarning o'rtasidan baraka ko'tariladi. Faqat zarariga qarab ketaveradi. Shuning uchun Payg'ambar alayhisalom aytayaptilarki, Alloh taolo eng yomon ko'rgan sifatlardan biri xiyonat qilishlik, xiyonatchi dedilar.